Kadastrlar palatasi xodimida davlat yerini o'zboshimchalik bilan sotish vakolati yo'q. Palata xodimi O'zbekiston tumanida istiqomat qiluvchi fuqaroga tumandagi mahalla fuqarolar yig'inlaridan birida mavjud zovur atrofidagi bo'sh yer maydonlarining bir qismida tegishli hujjatlar asosida bino qurib, tadbirkorlik qilishingiz uchun hujjatlarni rasmiylashtirib beraman degan natijasiz va'dani berayotganda o'zi ham bilgan harakat xato ekanini. Ammo dollarlarning xidiyo shiqirlagan ovozi ko'zini ko'r, quloqlarini kar qilibdi. Korrupsiyaga qarshi kurashuvchi idoralarga ariza bilan murojaat qilgan fuqaro o'z arizasida o'zini O'zbekiston tumani kadastrlar palatasi xodimi deb tanishtirgan shaxs yuqoridagi maqsad uchun 4500 AQSh dollari talab qilayotganini bildirib, holatga qonuniy baho berishni so'ragan. Fuqaro arizasi asosida departamentning O'zbekiston tuman bo'limi xodimlari tomonidan tuman davlat xavfsizlik xizmati xodimlari bilan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbirda gumonlanuvchi Furqat tumani markazida arizachidan talab qilingan pullarni olayotgan vaqtda ushlangan. 4.5 dollar Ochil dasturxon degani urtoqmoqqa aylangan odamni halovat deb o'ylagani xo'rakdagi luqma behalovat qildi. Ayni vaqtda mazkur holat O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining tegishli moddasi tartibida o'rganilyapti. Yakuniy xulosa haqida esa sudning hukmidan so'ng xabar qilamiz.